Keyingi yillarda odam savdosi tufayli yuzaga kelayotgan global xavf qanchalik ortib borayotgan bo'lsa, dunyoning qator mamlakatlarida bu jinoyatga qarshi kurashishga qaratilgan chora-tadbirlar ko'lami tobora kengaymoqda. Jumladan, poytaxtimizda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida fuqarolarimizdan birining hayoti va taqdiri ushbu illatdan saqlab qolindi. Yil 11-noyabr. Toshkent xalqaro aeroporti. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan olib borilgan sa'y-harakatlar natijasida bir fuqaro odam savdosi qurboni bo'lishdan saqlanib qolindi. Aziz ismli fuqaromiz Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi terrorizm ekstremizmga qarshi kurash boshqarmasi xodimlariga ariza bilan murojaat qilib, o'zining arizasida uni aldov yo'li bilan pulini keyinchalik ishlab berish sharti bilan 3,5 ming AQSh dollari qarz evaziga Birlashgan Arab Amirligining Dubay shahriga fohishalik bilan shug'ullanish uchun yuborayotganligini ma'lum qildi. Arizaga asosan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashish boshqarmasi, odam savdosi va noqonuniy migratsiyaga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan tezkor surishtiruv va o'rganish ishlari olib borildi. Natijada 11-noyabr tongi soat 5:30larda Toshkent xalqaro aeroportida 1992-yilda tug'ilgan jabrlanuvchi, ya'ni Aziza to'xtatib qolindi. Toshkent shahar Bektemir tumanida tezkor tadbir o'tkazildi. Tezkor tadbir natijasiga ko'ra arizada ko'rsatilgan Nafis ismli shaxs qo'lga olindi va Bektemir tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limiga topshirildi. Tasvirga olish ishlari davomida jabrlanuvchi Aziza bizdan uning yuzini yopishimizni va ovozini o'zgartirib berishimizni iltimos qildi. Uning ta'kidlashicha, mazkur jinoyatda gumonlanayotgan Nafisa unga qop-qop va'dalarni bergan. Tanishim Nafisa chet elda ish borligini aytdi menga. Keyin yaxshi pul topishim mumkinligini deb qiziqtirishni boshladi. Keyinchalik vaqt o'tgan sari bilsam, u yoqda fohishalik bilan ishlashga jo'natmoqchi bo'lgan ekan. Keyin men u narsani o'rtog'im bilan maslahatlashsam, o'rtog'im hozir bu narsalar juda yomon bo'layotgani, odam savdosi kuchayib ketganligini gapirib, meni ogohlantirdi. Ketishingdan foyda bo'lmaydi, u yoqda qiynalasan. Deb hamma narsani oldimdan o'tib ogohlantirdi. Keyin biz ichki ishlar xodimiga murojaat qildik. Ichki ishlar xodimlari o'zligi qonun doirasida Nafisaga tegishli choralarni ko'rishdi. Surishtiruv jarayonida Nafisaning jinoiy sherigi hozirda Birlashgan Arab Amirligida istiqomat qiluvchi Aziza xalqaro pul o'tkazmalari orqali jabrlanuvchining bileti va xarajatlari uchun 500 AQSh dollari jo'natgan. Jinoiy sherigi bilan oldindan jinoyatni biriktirib, arizachimiz Azizani ishonchiga kirib, uni qiziqtirib 3,5 ming AQSh dollari evaziga uni oldindan pulini Jamila ismli jinoiy sherik tomonidan pulini to'latirib Dubay shahriga yuborayotganligi aniqlangan. Buning evaziga Dubay shahrida ish boshlaganidan so'ng 3,5 ming AQSh dollari ishlab berishi shart sifatida ko'rsatilgan. Mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar Bektemir tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan odam savdosi bir guruh shaxslar tomonidan, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasi 2-qismi Y bandida ko'rsatilgan jinoyat alomatlari borligi sababli jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. O'zingiz guvohi bo'ldingiz. Agar jabrlanuvchi so'rab surishtirmasdan mazkur ishga rozilik bildirganda, uning chet eldagi taqdiri so'roq ostida qolar edi yoki ayanchli yakun topishi mumkin edi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi fuqarolarimizdan shuni so'raydiki, o'zingiz tanimagan kimsalar gapiga hech qachon ishonmang. Barcha ishlaringizni belgilangan tartibda qonun doirasida amalga oshiring.